Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Barcha-barchangizga Navruz bayrami muborak bo'lsin. Navruzing muborak bo'lsin o'zbegim. Erka qizaloqdek yig'lasa bulut, gulgun chechaklarda tomchidan barqut uchar varraklarning xovuri burgut. Navruzing muborak bo'lsin o'zbegim. Yashil gilam yozib gul tikkan bahor. Kashtalar choklasa quyoshli nahor, yangi yildan umid niholi takror. Navruzing muborak bo'lsin o'zbegim. Sumalak malaklar bazmining joyi, yetti rangda chiqsa kamalak yoyi, ona tabiatning asl chiroyi. Navruzing muborak bo'lsin o'zbegim. Ashulalar aytib tushsa shalola, qirlarning labida o'ynasa lola, orzular ipiga tutash bir tola. Navruzing muborak bo'lsin o'zbegim. Orzularim ipi tutash bir tola. Navruzing muborak bo'lsin o'zbegim. Azizlar, barcha-barchangizni yana bir bora Navruz olam bilan muborakbod etib, hurmat bilan Abdullajon Ahmatov.